Masaluli go'sht, sabzi, guruch, no'xat, magiz, piyoz, tuz, zira, yog', ularni hozir bosamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Allohu akbar. Yog'imiz qizidi, oshga hozir piyoz solamiz. Mana piyozimiz qizardi, go'shtini solamiz. Hop, sabzi solamiz. Boshimizga suv solamiz. Mana no'xatni solamiz. Mana zirani solamiz. Magiz solamiz. No'xatni ustini yopamiz. Endi ziravegimiz 1 soat qaynaydi. Ziravegimiz tayyor bo'ldi. Guruch solamiz. Oshni masallig'i hammada bir xil bo'lishi mumkin, lekin oshni shirin chiqishi oshpazga bog'liq. Oshimizni 20 daqiqaga yopamiz. Endi guruchini yaxshilab aralashtirib olamiz. Oshimizni mana yaxshilab aralashtirib bo'ldi. Endi 20 minutga yana yopib qo'yamiz. Mana oshimiz 20 minut dam yedi. Yana aralashtirib 15 minutga damlab qo'yamiz. Oshimiz tayyor, ochamiz. Bu videoni sizga osh qilib berish kerak bo'lgan o'rtog'ingizga jo'natib qo'ying. Agar shundan qilib bermasa, 5 qozonga kelaverasizlar. Oshga marhamat.